Assalomu alaykum. Aziz bolajonlar, hurmatli ota-onalar, navbatdagi darslarimizni boshlaymiz. Hozir matematika darsi. Matematika darsi uchun kerakli bo'lgan o'quv qurollaringizni tayyorlab oling. Tayyormisiz? Eslatib o'taman. Matematika darsimiz uchun matematika kitobi, matematika daftari, turli rangli qalamlar va ruchka kerak bo'ladi. Oldingizda tayyor turibdimi? Barakalla. Unday bo'lsa, bugungi darsimizni boshlaymiz. Aziz bolajonlar, siz avvalgi darslarda narsa, buyumlar, ularning bir-biri bilan bo'yini, enini solishtirib o'rgandingiz, to'g'rimi? Qaysi biri kalta, uzun, yo'g'on, ingichka kabi so'zlarni narsa buyumlarga moslab ko'rdingiz. Bugun esa biz shu mavzuyimizni davom ettiramiz. Darsimizga mana shu mavzuni juda ham qiziqib o'rganishni xohlovchi bir kichikkina hasharotimiz chumolini taklif qildik. Chunki unga bu narsa juda ham muhim. Bilasiz, chumoli juda ham kichkina. U narsa va buyumlarning katta, kichikligi haqida bilib olmoqchi. Keling birgalikda u bilan mashqlar bajaramiz. Mana aziz o'quvchilar, chumoli bizga savol beryapti. E'tibor bering. Narsa va buyumlarni katta, o'rtancha va kichiklari bor ekanligi va ularni qanday qilib ajratish, ularni nomlashni ko'rib chiqamiz. Katta tugmacha, o'rtancha va kichik tugmacha. To'g'rimi? Endi esa davom ettiramiz. Biz tugmachalarni bir xilini olgan edik. Endi esa uzum, kitob va nokni solishtiramiz. Qaysi biri katta? Uzum katta, kitob o'rtancha, nok esa kichkina. E'tibor bering. Endi qaysi bir rasm katta? Baliq, to'g'ri. Qalpoq undan kichikroq, jo'ja esa qalpoqdan ham kichikroq hisoblanadi. Ani endi biz siz bilan bularni joylashtirib ko'ramiz. Qovoq, gul va qulupnay rasmi berilgan. Aytingchi, qaysi bir buyum katta? Qovoq, to'g'ri. Endi gul dedingizmi? Barakalla. Eng kichigi qulupnay. Demak, qovoq katta, gul o'rtancha, qulupnay esa kichik. Bular turli xil buyumlar, ularni o'zaro solishtiryapmiz. Ammo biz bir xil buyumlarni ham solishtirishimiz mumkin. Keling, soat misolida olamiz. Katta soat, undan kichikroq soat, undan ham kichikroq soat va eng kichkina soat. E'tibor bering, kattadan kichikka qarab pasayib boryapti. Demak, biz bir xil buyumlarni ham solishtirishimiz mumkin bo'ladi. Biz siz bilan buyumlarni hozir kattadan kichikka joylashtirishimiz kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib ulgurdingiz, u apelsin edi, to'g'ri. Keyingisi esa, ha, barakalla, bu bizni choy ichamiz, to'g'rimi? Keyingisi muzqaymoq va oxirgisi barg. To'ppa to'g'ri. Siz ham shunday javoblar berib boryapsizmi? Ulguryapsizmi? O'ylaymanki, ha. Endi esa kichikdan kattaga qarab solishtirib chiqsak ham bo'ladi. Demak, teskarisi. Kichkina baqlajon kattaroq, undan kattaroq va eng katta baqlajon bo'lishi mumkinmi? Albatta bo'lishi mumkin. Turli xil buyumlarni solishtiring. Endi o'zingiz ovoz chiqarib yaqinlaringizga aytib bering. Demak, bu yerda ham kichikdan kattaga qarab nima qilindi? Joylashtirib chiqildi. Endi esa bularni o'zingiz joylashtiring. Kichikdan kattaga qarab. So'ng ekrandan ko'rib bilib olasiz.
sizda ham birinchisi kapalakmidi? Endi esa qurbaqa. Bosh kiyimimiz va soyabon. Mana aziz o'quvchilar, biz siz bilan turli xil buyumlarni, bir xil buyumlarni, ularni kattaligiga qarab solishtirib chiqdik. Endi esa e'tibor bering. Bir xil, o'xshash va har xil degan tushunchalar ham bor. Olmalar qanday? Bir xil. Olmalar qanday? O'xshash. Chunki bittasi qizil, bittasi sariq olma ekan. Ularning hajmi bir xil, rangi har xil. Bular esa har xil. To'g'rimi? Ularning rangi ham, ko'rinishi ham, hajmi ham har xil. Ko'zachalar bir xil, men bilan baravar. Aytishga harakat qiling. Baliqlar o'xshash. Qo'ziqorin bilan poyiz esa har xil. Limon uning atrofida bir qancha buyumlar berilgan. Ularga demak, limonga o'xshashini, bir xilini topishimiz kerak bo'ladi. Archa, to'g'ri, u bir xil emas. Soat. Siz ham shunday javob berdingizmi? Barakalla. Uzum. Bu javobingiz ham to'g'ri. Kitob. Va eng oxirgisi limonni qo'ysak, u bir xilligini ko'rib turibmiz. Demak, biz narsa buyumlarni kattasidan kichikka, kichikdan kattaga va ularni ko'rinishini o'xshash, farqli va bir xil degan tushunchalarni bilishimiz kerak. Nima uchun degan savolga javob beraman. Biz siz bilan birgalikda atrofimizda juda ham ko'p narsalarni uchratamiz. Ko'chaga chiqdingiz, yo'ldasiz, aytingchi, bir xil narsalar bormi? Albatta. Mashinalar misol uchun. Daraxtlarchi? Ular o'xshash, bir xil emas. Ularning turi bir xil bo'lishi mumkin. Hajmi esa har xil bo'ladi yoki o'xshash bo'ladi. Yana shunday misollardan keltira olasizmi? Qani? Hurmatli onajonlar, aytingchi, ularni javoblari sizni qoniqtirdimi? Barakalla. Unday bo'lsa, biz siz bilan darsligimizdagi xuddi shu mavzuni birgalikda ko'rib chiqamiz. Darsligimizning 6-betini ochamiz. Darslikning 6-betida bizga koptoklar, baliqlar, mushuklar rasmi berilgan. Topa oldingizmi? Marhamat. Ana endi bu darsligimizdagi berilgan rasmlarni birgalikda onajonlarimizga, yaqinlarimizga aytib beraylik. Mana aziz o'quvchilar, biz siz bilan darslikdan yana o'tgan mavzuyimizni takrorlab oldik. Endi esa siz bilan mavzuni davom ettirsak ham bo'ladi. Uning uchun diqqatingizni ekranga qarating. E'tibor bering, ekranimiz ikki xil rangga bo'yalgan. Yuqoridagi rang. Ayta oldingizmi? Ko'k, to'g'ri. Pastigi esa zarg'aldoq, barakalla. Demak, bugungi mavzuyimizning davomi yuqoridagi, pastki, yuqoriga, pastga degan jumlalar ham bu ham matematikada muhim hisoblanadi. Marhamat. Davom etamiz. Yuqorida bulutlar, pastda esa gullar. Yuqorida yana nima bo'lishi mumkin bulutlar orasida? Barakala quyosh, pastda juda ham ko'p. Men quyonchani qo'ydim. Demak, quyoncha u pastda. Siz ham misol keltira oldingizmi o'zingiznikini? Demak, ko'rsatkichga e'tibor bering. Yuqorida, pastda. Nimaga nisbatan? O'rta chiziqqa nisbatan. Yuqorida qanday rang? Pushti, pastda esa yashil, barakalla. Nima bu? Samolyot, barakalla. Samolyot yuqorida, poyezd esa pastda.
Samolyotda uchuvchi yuqorida, poyezdda e'tibor bering. Nima ekan? Mushukcha u pastda. Ko'rsatkichlarga qarang. Demak, yuqori va pastga. E'tibor berasiz, yuqorida sariq rang, pastda esa siyoh rang. Sharlar yuqoriga qarab harakatlandi va uchib ketishdi yuqoriga. Koptoklar esa pastga tushdi. Demak, biz bundan yuqoriga va pastga degan tushunchalarni yana bir marta ko'rib o'tdik. Xuddi shunday tushunchalar sizni darsligingizda ham berilgan. Marhamat, darsligingizga e'tiborni qarating. U yerda bolalar maydonchada o'ynayaptilar. Bolalar maydonchada yuqoriga qarab harakatlanayotgan bola bor, zinadan yuqoriga chiqyapti. Yuqoridan pastga qarab harakatlanayotgan bola bor va arg'imchoqda yuqoriga pastga uchayotgan bola bor. Bunday misollarni biz hayotda juda ham ko'p ko'rishimiz mumkin bo'ladi. To'g'rimi? Endi esa siz bolajonlar siz bilan yozishga o'tamiz. Uning uchun bizga yozuv daftarimiz kerak bo'ladi. Matematika yozuv daftarimizning 4-beti. Mana shu betdagi topshiriqlar qanday yozilishini men tushuntirib beraman. Siz esa yaxshilab tushunib olasiz va mustaqil ravishda ota-onalaringiz bilan birgalikda ularni yozishni boshlaysiz. Marhamat, e'tiboringizni ekranga qarating. Kataklarni kattalashtirib oldim sizga yaxshi ko'rinishi uchun. Demak, bunday chiziqlarni chizish uchun katakni o'rtasidan avval katak burchagiga, so'ng katak bo'ylab pastga yana boshlagan joyimizga qaytamiz. So'ng esa biz bitta katakni ko'rdingiz-a, ajratib ko'rsatdim. Bitta katakni qoldirib, keyingi katakdan xuddi shu mashqni davom ettirishimiz mumkin bo'ladi. Tushunarli bo'ldimi? Marhamat. Endi esa ikkinchi yozuv qanday yozilishini ko'rib o'tamiz. Uning uchun yana bizga kataklar kerak bo'ladi. Qarang, yarim aylana. Katak burchagidan ikkinchi katak burchagiga qadar harakatlantiramiz. Va bizda berilgan shakl tayyor bo'ldi. Tushunarli bo'ldimi? Demak, aziz bolajonlar, daftarimizda berilgan yozuvni avval nuqtalar ustidan, so'ng esa o'zingiz aytilgan tartibda davom ettirishingiz kerak bo'ladi. Vazifa tushunarlimi? O'ylaymanki, bu vazifa sizni bajarishingizda hech ham qiyinchilik tug'dirmaydi. Mana aziz bolajonlar, bugungi matematika darsimizni yakunlaymiz. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar, aziz ota-onalar, navbatdagi darslarimizni boshlaymiz. Hozir yozuv darsi. Qani, bolajonlar, yozuv darsiga tayyormisiz? O'quv qurollaringiz tayyormi? Yozuv darsi uchun hammamiz oldimizda mana bunday yozuv daftari, ish qurolimiz ruchka va qalamlar bo'lishi kerak. Avvalgi darslarda biz siz bilan yozuvga tayyorgarlik mashqi uchun bir qancha ilmoqchalar bilan tanishgan edik. To'g'rimi? Ularni yozishda qiynalmadingizmi? O'ylaymanki, siz bu mashqlarni sekin astalik bilan uddalab boryapsiz. Aziz bolajonlar, har doim yozuv darsini boshlashdan oldin siz bir qancha qoidalarga e'tibor berishingiz kerak bo'ladi. Keling, hozir biz siz bilan mana shular haqida gaplashib olsak. Demak, birinchi navbatda biz daftarimiz va daftardagi chiziqlarni diqqat bilan ko'rib, ularni yaxshilab bilib olishimiz kerak bo'ladi. Mana hozir men ekranda sizni daftaringizni chiziqlarini
çizişini başladım. İtibar verin, o'xshayapti mı? Bu çizgilerimiz qanday çizgiler? Barakalla, asosiy çizgiler dediniz mi? Unda siz zirak o'quvchilar ekansiz. Bu çizgiler ise qiya çizgiler. Ular nima uchun kerak edi? To'ppa to'g'ri, ular yozuvni chiroyli qilish uchun bizga yordam beruvchi chiziqlar hisoblanadi. Ularni biz yordamchi chiziqlar deymiz. E'tibor bering, daftarimizda yana shunday qizil chiziq bor. Bu qizil chiziq sizga nima deydi? Bolajon, bu chiziqdan o'tma, dedi. Demak siz mana shu qizil chiziq oldiga kelganda to'xtashingiz kerak bo'ladi. Ana endi eng asosiysi diqqat bilan ekranga qarab turing. Biz yozayotganimizda albatta mana shu chiziqqa yozamiz. E'tibor berdingiz-a? Siz uchun u chiziqni alohida qimirlatib ko'rsatdim. Bu chiziq demak bizni asosiy yozuv yo'limiz ekan. Ana endi e'tibor bering. Yozuv asosiy yo'lidan tashqari katta yo'l bor. Yozuv chiziqlarini yana bir marta ko'rib chiqdik. Har darsda to o'rganib olguningizga qadar albatta shunga e'tibor qarating. Ana endi biz siz bilan ikkinchi qiladigan ishimiz ish qurolimiz ruchkani qanday ushlashni ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. Aziz bolajonlar, agar siz ruchkani to'g'ri ushlasangiz, demak siz chiroyli yozishning yarim topshirig'ini to'g'ri bajargansiz. Endi esa faqatgina yozish qoladi. Demak, ruchkani to'g'ri ushlash muhim ekan. Avval biz barmoqlarimizni ochib, unga, demak, 3 ta barmoq orasiga ruchkani qo'yamiz. So'ng esa uni yozish uchun yuqoriga ko'taramiz. Yotgan holda yozib bo'lmaydi. Uni albatta ko'rsatkich barmog'imiz bilan bossak, ruchka nima qiladi? Yuqoriga ko'tariladi. Ana shundagina bizni yozuvimiz chiroyli bo'ladi. Endi esa biz siz bilan bugungi mavzuyimizni yozishdan oldin albatta barmoqlar mashqini qilib olishimiz kerak bo'ladi. Uning uchun sizga qalamlaringiz kerak. Tayyorlab oldingizmi? Qog'oznichi? Barakalla, marhamat, diqqatingizni ekranga qarating. E'tibor bering, hozir ekran bo'sh, to'g'rimi? Ana endi ekranda nima hosil bo'lyapti? Qanday shakl bu? Barakalla, bu aylana. Siz ham qog'ozga chizolganingizcha aylanani o'zingiz harakat qilib qalam yordamida chizing. Endi esa aylanani ichini bolajonlar mana bunday chiziqlar bilan to'ldirib boramiz. Ulgurdingizmi? Aylanani juda katta chizmadingiz, to'g'rimi? Marhamat, endi ikkinchi yo'liga o'tamiz. Kichkinalashib boryapti, to'g'rimi? Orada masofa qoldirib yozing. Borgan sari aylanamiz kichkinalashib boryapti. Menda hali joy bor sizda-chi? Marhamat, to joy qolmagunga qadar bu mashqni davom ettiring. Yozib ulgurdingizmi? Marhamat, endi keyingi mashqimizga qaraymiz. Keyingi mashqimiz bulutlar turibdi. Ko'rdingizmi? Bulutlar deb bo'lsa osmonda. Barakalla zirak bolajon, yomg'ir yog'adi dedingizmi? To'ppa to'g'ri. Keling mana shu yomg'irni chiziqlar yordamida ko'rsatib o'tamiz. Marhamat, diqqatingizni ekranga qarating. Kalta chiziqlar yordamida birinchi bulutni chap, ikkinchi bulutni o'ng tarafga qarab nima qildik? Chizib chiqdik. Siz ham daftaringizga mana shunday mashqlardan avval bajarib, so'ng yozuvga o'tsangiz, qo'llaringiz chiroyli yozishga
harakat qiladi. Tushunarli bo'ldimi? Marhamat endi daftarlarimizni ochamiz. Yozuvga tayyormisiz? Men ham tayyorman. Daftarlarimizni 6-betini ochdik. Marhamat, eng pastida paxtaning rasmi turibdi. Mana shu paxtaning rasmini ham darsimiz yakunlangandan keyin hozirgi chiziqlarga o'xshatib to'ldirib chiqishingiz yoki bo'yoq qalamlar yordamida bo'yashingiz mumkin bo'ladi. Bugun biz siz bilan yana yozuvga tayyorgarlik mashqlarini bajaramiz. Buning uchun berilgan ilmoqchalarga e'tibor qarating. Ular yarim aylana shaklda. Keling, avval men sizga bu yozuvni qanday yozilishini ko'rsatib beraman. Demak, boya aytib o'tganimdek, avval yozuv chizuvlariga e'tibor qaratdim. Asosiy chiziqlarga yozishni boshladim. Yana bir marta yozamiz. Asosiy chiziqlar ichida yozilgan kichik yozuvga tayyorlash mashqini ko'rib chiqdik. Endi esa xuddi shuni kattasi qanday yozilishini ko'rsatib o'taman. Uning uchun esa bizga yozuvning yordamchi yo'li, katta yo'li kerak bo'ladi. Asosiy chiziqdan chiqqan holatda, demak, yuqoridan pastga qarata qo'limni harakat qildiraman. Qaytaraman, yuqoridan pastga qarata harakat qilamiz. Xuddi shu yozuvni. Pastga. Qani? Zirak o'quvchilar ko'ra oldimi? Birinchi yozuv bilan ikkinchi yozuvdagi farqni? Barakalla. Birinchi yozuv ikkinchisiga qaraganda kichikroq. Men buni siz farqlab olishingiz uchun ikki xil yozdim. Asosiy chiziq ichida yozish osonroq, chunki unda sizga tayyor chiziq bor. Yordamchi chiziqda esa bunday yozuvda sizni chamalab ko'rishingiz va qo'llaringizdagi ish qurollarni to'g'ri ushlashingiz muhim hisoblanadi. Aziz bolajonlar, endi hammamiz daftarlarimizni ochamiz. Berilgan yozuv qatorlariga men saniman, siz esa shu sanoq ohangida hozir yozib ko'rsatgan ilmoqchalarimni yozishni boshlaysiz. Tayyormisiz bolajonlar? Marhamat, yana qaytaraman. Men saniman, siz esa yozishni boshlaysiz. 1 2 3 Kichik ilmoqchadan nechta yozib ulgurdingiz? 3ta yozib ulgurgan o'quvchilarga barakalla deya olaman. Qolgan o'quvchilar harakat qilamiz. Har bir sanoqda qo'limiz yuqoridan pastga qarab harakatlanishi kerak bo'ladi. Endi esa katta yordamchi yo'l bilan boshlanadigan yozuvni yuqoridan pastga qarata harakat qildiramiz. Tayyormisiz? Boshladik. 1 2 3 Ulgurdingizmi? Juda ham yaxshi. Aziz bolajonlar, biz hozir siz bilan yozuv mashqlarini qanday qilib chiroyli yozish yo'llarini ko'rib chiqdik. Yana bir siz yoqtirgan mashq bor. Keling, shuni birgalikda bajaramiz. Oldingizdagi tayyorlab qo'ygan qog'ozlaringizni oling. Ko'rdingizmi? Xuddi shunday holatda ushlang va stol ustiga qo'ying.
qo'ydingiz, to'g'rimi? Endi esa biz siz bilan buklash mashqlarini bajaramiz. E'tibor bering. Bizni to'g'ri to'rtburchak shaklidagi qog'ozimiz uzunasiga turibdi. Sizda ham xuddi shunday turibdi. Pastki tarafini yuqoriga tarafga qaratib buklaymiz. Bolajonlar, men sizga ko'rsatib, yuqorida bajaryapman. Siz esa stol ustida bajaring. Va ularni ikkalasini ham uchi teng bo'lgandan keyin buklov joyini albatta yozayotgan qo'lingiz, barmoqlaringiz bilan ustidan yurgizing. Endi esa qaytarib shu qog'ozni ochamiz. Oching. Sizda ham shunday chiziq paydo bo'ldimi? Ikkalasi bir xil, ikkita to'g'ri to'rtburchakka ajrab qoldimi? Barakalla. Endi esa bolajonlar, biz buni yotqizgan holda iniga qo'yamiz. Shunday qo'ying siz ham. Faqat stolni ustida bajaring. Xuddi shu ishni yana bir marta takrorlaymiz. Demak, pastki qog'ozning pastki qismini yuqoriga qarab ko'taramiz. Ikkala uchini tenglashtiramiz. Va yozadigan barmog'imiz bilan bu uchlarni nima qilamiz? Ustidan bosib chiqamiz. Oching. To'rt bo'lakka bo'lindi. Aziz bolajonlar, bu bo'laklarimiz, bu qog'ozdagi mashqlarimiz sizga juda yoqadi. To'g'ri topdim. Bunday mashqlarni siz dars paytida emas, darsdan boshqa paytlarda ham bir qancha yo'llar bilan buklashingiz mumkin bo'ladi. Ularni, demak, bitta buklagandan keyin ikkinchi marta buklash, yana buklash. Faqatgina shunga e'tibor beringki, har bir buklaganingizda uning ustidan yurg'izadigan barmog'ingiz sizni ruchka ushlaydigan barmog'ingiz bo'lishi kerak. Shundagina kimda kim ruchka ushlashga ozgina qiynalayotgan bo'lsa, bo'yashga qiynalayotgan bo'lsa, uning barmoqlari sekin astalik bilan yumshashni boshlaydi. Tushunarli bo'ldimi mashqimiz? Barakalla. Hurmatli onajonlar, bunday mashqlarni uyda farzandlaringiz bilan bir necha marta takrorlasangiz foydadan xoli bo'lmaydi. Mana aziz bolajonlar, biz siz bilan bugungi o'rganishimiz zarur bo'lgan mashqlarni ko'rib chiqdik. Darsimiz yoqdimi? O'ylaymanki, siz yozuvni borgan sari yaxshi ko'rib boryapsiz. Yozuv zerikarli mashq emas, u juda ham qiziqarli mashq hisoblanadi. Endi esa sizga mustaqil topshiriq beraman. Tayyormisiz? O'zingiz bajara olasizmi? O'ylaymanki, bajara olasiz. Uning uchun sizga yozuv daftarining 6-beti kerak bo'ladi. 6-betida biz bo'yasiz bilan yozishni boshladik, ammo yakunlamadik. Yakunlab, oxirigacha yozib, mana bu pastdagi paxta rasmini bo'yab qo'yishimiz yoki bo'yasiz bilan birgalikda bajargandek chiziqchalar bilan to'ldirib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Vazifa tushunarli bo'ldimi? Birgalikda bajarish kerak bo'lsa, aka-opalaringizdan yordam so'rash esingizdan chiqmasin. Ammo siz ruchkani to'g'ri ushlab, daftarlarni to'g'ri qo'ysangiz, o'ylaymanki, bu mashq sizga osongina bajarsa bo'ladi. Shuning bilan bugungi yozuv darsimizni yakunlaymiz. Xayr, salomat bo'ling. We each have our own dreams and desires, but not everyone is granted the opportunity to fulfill them. However, when the right moment comes and you are given a chance, you need to jump at it and follow your own dreams. It is never too early and never too late to learn IT. 1 million Uzbek coders, your free ticket to the fascinating world of information technology.
Master the profession of the future. Hello, my dear kids. How are you today? Nice to meet you again. One more time. Assalomu alaykum, qadrli bolajonlar. Sizni yana bir bor ko'rib turganimdan xursandman. Demak, bugungi ingliz tili darsini boshlashga tayyormisiz? Great. Ajoyib. Keling, darsimizni boshlab olamiz. English the first grade. Ingliz tili birinchi sinf. So, let's start. Qani keling boshlaymiz. Lesson 2, how are you? Demak, bugun siz bilan ikkinchi darsimizni o'tamiz. Mavzumizning nomi how are you? Qalaysan, ahvollaring yaxshimi? So, before starting, we will check your homeworks. Demak, boshlashdan oldin, esingizda bo'lsa, men sizga o'tgan darsda mustaqil topshiriq bergan edim. Ya'ni, bu yerda siz kitobingizdagi rasmni bo'yab va undan tashqari daftaringizga o'zingizni mana bunday misolda namunada ko'rganingizdek, mana bunday rasmingizni chizib va my name is. For example, masalan, my name is Nargiza, my name is Jasur deya yozishingiz kerak edi. Endi umid qilamanki, barchangiz bu topshiriqni a'lo darajada bajardingiz. Am I right? To'g'rimi bolajonlar? Barakalla. Bu yerda sizning rasmingiz. Hello, my name is Sumrat. What's your name? Demak, bu topshiriqni a'lo darajada bajardingiz deb umid qilaman. Barakalla bolajonlar. Smart you are. Now, let's repeat our last lesson. Demak, hozir biz siz bilan o'tgan darsimizni takrorlab olamiz bolajonlar. Demak, qani hello, what's your name? İboralarni bir qaytarib olaylik-chi. Qani eslab oldikmi bolajonlar, o'tgan safar o'tgan iboralarimizni nima edi bu iboralarimiz? Demak, nima edi? Qani qaytarib olamiz? Hello, salom. Hello, salom iborasi edi. Ha bolajonlar, esingizdami? Va ismimizni biz qanaq qilib so'rar edik? Esimizdami bu ham? For example, masalan, İsmimizni so'raganimizda what's your name deb so'rashimiz kerak. Esingizdan bolajonlar, qani qaytarib olamiz? What's your name? Great job. Now let's answer in this way. Mana bu usulda javob beramiz. For example, my name is Zumrat, she say. Demak, Zumrat ismini mana shu usulda aytmoqda. And she is saying my name is Kate. Kate esa ismini my name is Kate deya javob bermoqda. Siz ham ayta olasizmi? Qani sinab ko'ramiz. Hello, what's your name? Right you are. Great job. To'ppa to'g'ri. Barakalla. So, let's continue. Davom etamiz bolajonlar. Demak, bugungi yangi mavzumiz how are you? Demak, how are you degani qalaysan, ahvollaring yaxshimi? Qani birgalikda qaytarib olamiz. How are you? How are you? Qalaysan, ahvollaring yaxshimi? Demak, biz do'stlarimizni ko'rganimizda hello, how are you deb ahvollarini so'rashimiz kerak ekan. Tushunarlimi bolajonlar? Great. Let's continue. Endi bolajonlar, bugungi mavzumiz how are you mavzusi bo'yicha siz bilan qo'shiq tomosha qilamiz. Qani? Let's start. 1 2 3 go. I hope
So kids, let's play a game with you. Kelinglar sizlar bilan ask and answer, ya'ni so'rang va javob bering o'yinini o'ynaymiz. Demak, bunda biz bir-birimizdan ismimizni, ahvollarimiz qanaqaligini so'rashimiz kerak. Clear? Tushunarlimi bolajonlar? Now let's start. What are they saying? Ular nima demoqda? Mana Zumrat aytmoqda. Hello, my name is Zumrat. What's your name? Okay, how he will answer? U qanday javob beradi? Qani eslab olaylikchi? Esingizdami? Nima deyish kerak? To'ppa to'g'ri. My name is deya javob berish kerak. Hello, my name is Jasur. Yana bir marta qaytarib oldik siz bilan. So, let's continue, kids. Now, how are you, Jasur? Demak, how are you degani nima edi, bolajonlar? Esladingizmi? Great. Demak, how are you degani? Qalaysan, ahvollaring yaxshimi, Jasur, deb so'ramoqda. Endi Jasur qanday qilib javob berish mumkin? Pay attention, ahamiyat beramiz bolajonlar. Here he will answer. I'm fine. Men yaxshiman. I'm fine. Men yaxshiman. Yoki bo'lmasam, I'm okay. I'm okay. Va keyingisi, I'm great. I'm great. Demak, men yaxshiman deb aytish uchun I'm fine. I'm okay. I'm great. İboralarını ishlatishimiz mumkin. So, ahamiyat beramiz. So deb qachon javob beramiz bolajonlar? Kayfiyatimiz yo'q bo'lganda, ahvolimiz yomon bo'lganda so deya javob beramiz. Tushunarlimi? Barakalla. Yana bir marta qaytarib olamiz qani bolajonlar. Qanaqa qilib bir-birimizning ahvolimizni so'rar ekanmiz? Rasmda ko'rib turganimizdek, how are you? How are you? How are you, Jasur? I'm fine. I'm fine. I'm okay. I'm okay. I'm great. I'm great. Demak, meni ahvollarim juda ham yaxshi. And the last one is oxirgisi esa so. Kayfiyatimiz yo'q bo'lganda so deb javob berishimiz mumkin. Is it clear, kids? Tushunarlimi bolajonlar? Great job. Demak, charchagan bo'lsak bolajonlar, kelinglar yana bir qo'shiq tinglab dam olamiz. Now, do you remember how to ask? Demak, esimizdami qani bolajonlar? Endi sizning navbatingiz. Qani? Qanaqa qilib ahvollarimizni so'rar edik? Great. Hello. How are you? How we will answer? Qanday qilib javob beramiz endi? Qanday qilib javob berish kerak, Jasur? Do you remember? Qani siz aytingchi bolajonlar? I'm fine. I'm okay. I'm great. Clear. Great job. Let's continue. So, kids, is everything clear? Demak, bugungi darsimiz tushunarlimi bolajonlar? Umid qilamanki, bugungi iboralarimiz how are you? I'm fine. I'm great. I'm okay iboralarini juda yaxshi tushunib oldingiz. Endi esa men sizga bugungi uyda qilishingiz kerak bo'lgan mustaqil topshiriqni tushuntirib o'taman. Demak, kitobimizni ochib olamiz. Kids English 1 kitobini va kitobimizning ko'rib turganingizdek 7-betida sizga mustaqil topshiriq berilgan. Demak, bu yerda Jasur va Zumratning rasmlarini chiroyli qilib bo'yaymiz, albatta ota-onalarimizning yordami bilan, nazorati bilan. Okay, kids. And you will practice the conversations. Demak, siz how are you? Okay. Bugungi mavzumiz bo'yicha o'tilgan iboralarni albatta ota-onalarimiz bilan qaytarishimiz kerak. I think everything is clear. Men umid qilamanki, bugungi mavzumiz bo'yicha
Hamma narsa tushunarli bo'ldi. So, let's finish our lesson, kids. See you next time. Demak, bugungi mavzumuz tushunarli bo'lsa, siz bilan xayrlashamiz bolajonlar. Goodbye. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qanaqasizlar? Ta'tilda juda zerikkanga o'xshaysizlar-a? Bu safar har doimgidek sizlarga shirinlik emas. Aksincha, hozirda sizlarni bilim va sog'lig'ingiz uchun kerakli narsalarni olib keldim. Buni nima qilamiz? Qo'llarimizni tez-tez yuvamiz, tozalikka rioya qilamiz. Ure, mazaq qilib o'ynaymiz. Albatta, bu kitoblarni o'qib bo'lgandan keyin, ha? Yo'q, bundan faqat o'yinchini emas, balki dars qilish va kitob o'qish uchun foydalanamiz. Qanday qilib? Hozir men sizlarga ko'rsataman, qanday qilib foydalanishdi. Hozir dars tayyorlash uchun Khan Academy va EduMarket.uz saytlariga kiramiz. Dars tayyorlab bo'lgandan keyin Kitob.uz saytidan qiziqarli kitoblarni yuklab olamiz. Bolajonlarimizni sog'lig'i va bilim olishiga bee'tibor bo'lmaylik. Ularning asosiy vaqtlarini mazmunli o'tkazishga ko'maklashaylik.